axborot tizimida fanlar guruhlari ro'yxatini shakllantirish fanlar guruhlari moduli yordamida amalga oshiriladi ushbu fanlar guruhlaridan o'qitiladigan fanlarni ajratish va guruhlash maqsadida foydalanadi shuning uchun dastlab tizimda fanlar ro'yxatini shakllantirishdan oldin fanlar guruhlari ro'yxatini shakllantirish talab etiladi buning uchun fanlar bazasi menyusidan fanlar guruhlari menyusi bosiladi shundan so'ng ekranda fanlar guruhlari ro'yxati paydo bo'ladi ushbu ro'yxatga yangi fanlar guruhini qo'shish uchun nomi maydoniga fan guruhining tegishli nomi kiritiladi hamda kod maydoniga esa xuddi shu fanlar guruhiga tegishli kod kiritiladi bunday kod maydoniga har bir oliy ta'lim muassasasi o'z ixtiyoridan kelib chiqib istalgan kodlarni kiritishi mumkin ushbu maydonlarga tegishli ma'lumotlar kiritilib bo'lingandan so'ng saqlash knopkasini bosish orqali fanlar guruhini ro'yxatga qo'shishimiz mumkin ko'rib turganingizdek radioaloqa fanlari guruhi ro'yxatga qo'shildi zarurat tug'iladigan bo'lsa ushbu fanlar guruhini nomiga bosish orqali uning ma'lumotlarini tahrirlashimiz ham mumkin tahrirlash yakunlangandan so'ng saqlash knopkasini bosish orqali ma'lumotlarni tizimga qayta saqlashni amalga oshirishimiz mumkin agar biron bir fanlar guruhidan kelajakda foydalanish zarurati bo'lmasa yoki uni tizimdan o'chirib tashlash talab etiladigan bo'lsa u holda fanlar guruhi nomiga bosiladi shundan so'ng uning ma'lumotlari tahrirlash maydonlariga yuklanadi va ushbu oynadagi o'chirish knopkasini bosish orqali ushbu fanlar guruhini ro'yxatdan o'chirishimiz mumkin o'chirishni tasdiqlash uchun ok knopkasini bosing e'tibor bergan bo'lsangiz radioaloqa fanlari fanlar guruhlari ro'yxatidan o'chirildi